Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ramazan ayının yana bir gününü Allah hammamızga mübarek etsin. Bugünkü sohbetimizde Kadir keçesinin fazileti doğrusu da gepleşemiz. Allah subhanahu ve ta'ala Kur'an-ı Kerim'de Kadir keçesine bağışlanan alohida bir sura nozil etgan. Va mana shu suraning nomi ham Qadrdir. Payg'ambarimiz Muhammad alayhi salom sahobalar bilan o'tirganlarida o'tgan payg'ambarlar va uzoq umr ko'rgan ularning ummatlarini fazilatli savobli amallarini esladilar. Shunda sahoba ikromlar ming yillab yashagan, ming oylab yaxshi amallarni qilgan o'tgan ummatlarga havas qilishdi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning ko'ngillaridan ham mana shu his tuyg'ular o'tdi. Ya'ni menga va mening ummatimga berilgan bu qisqa umr davomida o'tgan payg'ambarlar va ularning ummatlariga berilgan uzoq umr davomida qilgan amallariga biz erisha olarmikanmiz degan xayollar o'tdi. Shunda Jabroil alayhissalotu vassalam Qadr surasini olib keldilar. Inna anzallahu fi laylatil qadr. Biz uni, ya'ni Qur'oni Karimni Qadr kechasida nozil qildik. Va ma adroka ma laylatul qadr. Ey payg'ambar Muhammad alayhissalom, laylatul qadr qanday ulug' kechaligini siz qayerdan ham bilardingiz? Laylatul qadri khayrun min alf shahr. Qadr kechasi ming oylardan ham xayrliroqdir. Tanazzalul malaikatu var ruhu fiha bi izni robbihim min kulli amr. O'sha kechada Allohning maloikalari va Jabroil alayhissalom Allohning amrlarini yaxshiliklari bilan tushadilar. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ana o'sha kecha tong otgunga qadar omonlik, salomatlikdir deya marhamat qildi. Demak, Qadr kechasi ming oydan ham xayrliroq bo'lgan kecha. Siz biz ummatlari har yili Ramazon oyining kechalarida Qadr kechasini topib, unda to'at va ibodatlar bilan, xayrli amallar bilan mashg'ul bo'ladigan bo'lsak, 83 yilu 4 oyga to'g'ri keladigan Allohning dargohiga qabul bo'ladigan amallarni savobini qo'lga kiritamiz. Alloh subhanahu va taolo Qadr kechalarining fazilatlaridan har birimizni nasibador aylasin. Zero Rasul akram alayhi salatu vasallam man qoma laylatul qadri imanan va ihtisoban ghufira lahu ma taqaddama min zambi deb marhamat qildilar. Kimiki Qadr kechasini iymon va savob umidida qoim qilsa, uni jamiki o'tgan gunohlari kechiriladi dedilar. Kelinglar azizlar, Qadr kechalarini g'animat bilaylik. Bu kechalarda savobli ishlarni ado qilaylik va inshaalloh gunohlarimiz yuvilishligi barobarida ming oylarga tatigulik savoblarni qo'lga kiritaylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.